Aynı vaqtda biz bugün erta tongda portlash sodir bo'lgan Domrobod mahallasida joylashgan zavodning oldida turibmiz. Bu yerda ommaviy axborot vositalari uchun ichkariga kirishga ruxsat berilmadi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, bu yerda bir nafar fuqaro vafot etgan, 14 nafar fuqarolar esa tibbiy tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam markaziga olib ketilgan. Ma'lum bo'lishicha, voqea bugun 14-iyun kuni soat 9:50 da Toshkent shahar Chilonzor tuman Astrobod ko'chasida joylashgan mis quvurlarni ishlab chiqarish sexining 1-qavati bostirmasi texnologik jarayon buzilishi natijasida portlash hodisasi sodir bo'lib, yong'in yuzaga kelgan. Qayd etilishicha, hodisa sexning tom qismi konstruksiyasining qulab tushishi va 50 kvadrat metr maydonda ichki qism va dastgohlarning yonishiga olib kelgan. Kim vatudim? O'yladim, shu hali mushu sakradi tomdan deb. Yo'q. Bir mahal qattiq buniqa silkinchi bo'ldi. Oh, biror bir yomon voqea bo'ldi-yo dedim-da. Keyin chopib ko'chaga chiqdim. Chiqsam, mana bu yerdan qora tutun chiqyapti. Etishdi shunaqa. Zavodda portlash bo'ldi dedim. Bo'ldi shu. Boshqa unaqa hech yomonli birovni voqea hech kim kirgizmaydi. Hozir mana shu. Niyat, mana mashina turibdi, mana mana zdaniya, o'tadi. Shuni orqasi yo'q hozir. Bosib tushgan shu. Voqea joyiga Favqulodda vaziyatlar vazirligi, shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi rahbariyati boshchiligidagi yong'in qutqaruv ekipaji, shuningdek prokuratura, ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya sog'liqni saqlash boshqarmasi, hudud kaz va boshqa tegishli tashkilot xodimlari yetib borgan. Hozirda vaziyat oqibatlarini bartaraf etish ishlari olib borilmoqda. Hodisa oqibatida bir nafar fuqaro voqea joyida halok bo'lgan va 16 nafar fuqaro turli darajada tan jarohati olib, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markaziga yotqizilgan. Keyinchalik ularning 7 nafarining ahvoli yaxshi bo'lgani uchun javob berilgan, deyiladi Favqulodda vaziyatlar vazirligining bergan xabarida. Ayni vaqtimiz Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam markazidamiz. Bu yerdagi shifokorlarning bizga bergan ma'lumotlariga qaraganda 2 nafar bemorning ahvoli juda ham og'ir deya baholanmoqda. 1 nafar bemor esa vafot etgan. Bugun 14-iyun 10:05 da favqulodda vaziyat sodir bo'lgan to'g'risida xabar tushdi tez tibbiy yordam xizmati orqali. Bo'lib o'tgan voqea natijasida 10 nafar jabrlanganlar yetkazildi. Shulardan bittasida biologik o'lim qayd qilingan. Qolgan 9-tasi har xil tan jarohatlari bilan standartlarga mos ravishda tekshirtirilib, ko'rsatilgan yordamlar ko'rsatildi. Ichidan bir nafari ambulatoriya yordamga chiqarildi. Yotib davolanishdan bosh tortgan sababli qolgan 8-tadan 2-tasi og'ir tan jarohatlar, hozirgi davrda ahvoli og'ir deb baholanadi va ularga olgan jarohatiga yarasha operativ muolajalar o'tkazilayotgan. Qolgan 4-tasi o'rta og'ir va qolgan 2-tasi qoniqarli ahvolda statsionar sharoitda davolanishga o'tkazilgan.